aktyor Yigitali Mamajonov farzandli bo'ldi. Aktyor Yigitali Mamajonovning yana bir bor farzandli bo'lish arafasida ekani to'g'risida xabar bergan edik. 2017-yilning iyun oyida Qozog'istonlik o'zbek qizi Nigina bilan oila qurgan aktyor nihoyat qiz farzandli bo'ldi. Eslatib o'tamiz, Yigitali Mamajonovning xonanda Rayhon G'aniyeva bilan turmushidan egizak o'g'il farzandlari bor. Aktyorning oilasidagi quvonchli yangilik bilan kanalimiz nomidan muborakbod etamiz.